Qara, gaplarim og'ir bo'lishi mumkin, lekin haqiqat. Agar san erkak bo'lsang, 30-35 yoshgacha millioner bo'lmasang, pul ishlamagan bo'lmasang, san o'zingni hayotingni yutqazding. O'zingniki qo'shib, farzandingnikini ham yutqazding. Nima uchun? Chunki 30-35 yoshda tizim sanga shunaqa muammolarni tiqadi, sani vaqting bo'lmaydi farzandingni tarbiyasi uchun. Keyin ular sanga aytadi: "Okey, vaqtingiz yo'qmi tarbiya uchun? Bizga keltirib bering maktabga, sizday ishchi qilib tarbiyalab beramiz" deyishadi. Menga bunaqa kerak emas, men shu uchun millioner bo'lganman. Men farzandimni o'zim katta qilishim kerak. Chunki uni hayoti menga kerak, kelajagi menga kerak. U kelajakda men bilan yashaydi. Maktab o'qituvchisi bilan emas. Men ishonaman, farzandimni har bir xatti-harakatida o'zim bosh-qosh bo'lsam, o'zim tarbiyasi bilan shug'ullansam, trenirovkasi, o'qishi, hammasini под контроль bo'lsa, bu farzandimni men Amir Temur qilib tarbiyalashimga ishonaman. Agar men bitta Amir Temur tarbiyalasam, san bitta Amir Temur tarbiyalasang, boshqasi Amir Temur tarbiyalasa, bu jamiyat qanaqa o'zgaradi tushunyapsanmi? Hey, qo'y o'zi katta bo'ladi deyishing mumkin. Mana bu bilan, mana bu matoq bilan katta bo'ladi, hezalak bo'ladi, долбоёб bo'ladi. Keyin nima bo'ladi? Keyin aytasan, nima uchun menga o'xshamading deysan. U senga qayrilib nima deydi? Dada, men uchun, mani kelajagim uchun nima qilding deydi. Shunda nima deysan? Uyalmaysanmi? Bu kunni ko'rganingdan o'lganing yaxshi. Shu uchun men bu tizimga qarshi chiqaman, ilm ol, pullik bo'l deyman. Men bir o'zim bu tizimga qarshi chiqib yutqazishim mumkin, lekin harakat qilmasam yutqazishim aniq. Drinking dope turned me to a superhero.